Assalomu alaykum. Biza navbatdagi ishlab chiqarishimizni ko'rsatib o'tchakman, bir qator tushuntirib o'tamiz hozir. Penoplexni ustuna to'g'ridan to'g'ri marhum shu maxsus qoplamamiz bor. Shuni tortib ishlasa bo'ladi. Buni afzallik tarafi, masalan, kimnidir uyina penoplex ildirilgan bo'ladi, telefon uradiradi. Shuni penoplex tortilgan kafelkalar tortib, ustuna setka tortib, so'ng yana kafelkalar tortib yurdiradi. 2 metr etib. U ko'p olmaydi, u narsa yuvarib berishi mumkin. Bu narsamiz maxsus shu uchun ishlab chiqarildi. Kilosini 25 dan qo'ydik. Xohlagan цвет da, xohlagan shaklda ishlasangiz bo'ladi buni. Xohlasangiz travertin shaklida ishlasangiz ham bo'laveradi. Xohlasangiz endi man hozir tagina bir слой urilgan penoplexni o'zini to'g'ridan to'g'ri ustasa shuning коричневый кирпич xohlagan shaklda baribir ishlasangiz bo'ladi. Masalan, серый ustuna Versace urilgan. Shunday shaklda ishlab bo'ladi. Uni kilosini 25 ming so'mdan qo'ydik. Telefon ekranda nomerlarni chiqarib o'tamiz. Telefon bog'lanaverasizda, cheklanmagan miqdorda bor.